Mana egizagim bilan go'shtga keldik. Короче, mana shunaqa assalina buzzalina bo'lib Termiz ko'chalarini gullatib yuribmiz. Ha, ovqat yeb qorin chiqib ketdi. Endi yurib hazm qildirishga hokimiyatga ketyapmiz. Qoshimga qarang, gektar. Hammaga salom. Bugun sizlarga Yashil dunyo bozorini обзор qilib beraman Termizdagi bilmaganlar uchun. Men birinchi kelishim esda, ketdik. Besh yuzliklari yaxshi emas. Toshi plastmassa, bunaqa alyumin bo'ladi. Beringchi. Bu rosa og'ir ekan. Bunday dahshat bu. Yarashadi. Xudoyim. Yomon chiroyli ekan, opa. Yerga tegsa materialni o'g'irlab ketadi. Yo, bala, endi to'lab oling, tezroq chiqing. Bu 700 ming, a? Bunisi. Bu 750 qilib berishimiz. Bunimiz 100 dollar. Stomatologdaman. Короче, koronka bor edi mana bitta. O'sha tushib ketdi. Endi yangi koronka qo'yish kerak. Yo'q, hozir emas u.